assalomu alaykum hurmatli meni tinglayotgan do'stlarim sizlarga bir naqlni aytib bermoqchiman shunday bir naql borki bo'lot degan elning farzandlari bir, bir birini botirim deydi bo'lmas elning bolalari bir birini shotirim deb ustidan kulishadi deydi bu e, naqlni aytishimga asos -as bor eng yaxshi, maqsad o'tib qolali ayaylik yaqinda e, telefonimda gazetalar sharhida bugungi o'zbekiston gazetasining sonlarini mana shu oxirgi sonida taajjud degan rukn asosida surxondaryo iqtisodiyotini orqaga tortayotgan fayzulla mamonovning hurmatcha qiliqlari xalq dardini tinglar kim hatto hokim tursa jim hmm, deb boshlanadi maqola yurtboshimiz xalqimizning turmush darajasini yaxshilash munosabat munosib hayot tarzini yaratish muhtoj oilalarni kambag'allikdan chiqarish yuzasidan qator qaror va farmonlar imzoladi va bunda ijobiy ishlar say harakatlar boshlab yuborildi ammo ammo amalga oshirilishi lozim bo'lgan kambag'allikni qisqartirish ijtimoiy iqtisodiy yordamga muhtoj oilalarni har tomonlama qo'llab quvvatlash masalalariga ba'zi joylarda xususan surxondaryo viloyatida sohaga mas'ul mutasaddilar o'z vazifalariga panja orasidan qarab faoliyatlarini faqat hisobot uchun chiroyli raqamlarda aks ettirib amalda esa ko'zbeyomachilikdan nariga o'thishmayotgani tashvishlidir deb boshlanadi maqola endi bu maqolani o'qib berib sizlarga men kimdir o'ylash mumkin kimdir o'zini fikrlash mumkinki gazetalar sharhimi deb yo'q bu gazetalar sharhi emas bu maqolani kimdir o'qigandir kimdir o'qimagandir kimningdir ko'zi tushgan yoki ko'zi tushmagan shuni o'qib sizlarga niyat qildimki bu faqatgina surxondaryoda emas boshqa viloyatlarda ham mana shunaqa mutasaddi rahbarlar yo'q emas albatta xususan prezidentimizning tashabbusi bilan tashkil etilgan hokim yordamchilarni to'g'ri tanlash shu sohaga munosib xalqqa astoydil yordam qilishni <coughs> qo'lini cho'i çözü, cho'zish niyat qilgan yuragida o'ti bor mutaxassislar qolib ushbu lavozimga aksar tanish bilishchilik oshna og'ayingarchilik asnosida bu yo'nalishda umuman ishlashni xohlamagan yoki ishtiyoqi bo'lmagan kadrlarni zo'rlik bilan o'tkazish holatlari uchramoqda astoydil ishlashga xohish bildirganlarga ushbu vazifaga noloyiq deb turli asossiz bahonalar va shkorsonlar bilan suhbatdan o'tkazishmadi surxondaryo viloyatida bu bo boradagi noqonuniy o'yinlar qing'ir ishlar bo'yicha tahririyatimizga ko'plab ariza va shikoyatlar kelib tushdi viloyat hokimining moliya iqtisodiyot va kambag'allikni qisqartirish masalalari bo'yicha birinchi o'rinbosari fayzulla mamanovning sherobod tumanidagi tumanlararo sayyor qabulida iqtidorli jurnalist tadbirkor xalq deputatlari oltinsoy tuman kengashi deputati soatmomin jumayev ham ishtirok etdi sayyor qabulda fuqarolarning turli masalalarga oid murojaatlari eshitildi hokim yordamchisi lavozimiga nomzod soat mo'min jummayevning maqsadi tuman ahliga munosib turmush sharoitini yaratishga ko'maklashish yordamga muhtoj oilalarni aniqlash kambag'allikdan chiqarish ularga amaliy yordam ko'rsatishdan iborat edi aslida xalq deputatlari oltinsoy tuman kengashi deputati shundoq ham mahalladoshlariga tumanda yashovchi aholiga qo'ldan kelgan barcha yordamlarni berib kelayotganidan barcha xabardor soat soatmo'min jumayev viloyat hokimining moliya iqtisodiyot va kambag'allikni qisqartirish masalalari bo'yicha birinchi o'rinbosari fayzulla mamanovni hokim yordamchisi lavozimiga sayyor qabulida bo'lganida e siz o'sha muxbirmi har qanaqangi gaplar bilan boshimni qotirib kelayotgan deya rahbarga xos bo'lmagan odob axloq tamoyillariga zid ohangda luqma tashladim vaholanki nomzod soat jumayev u yerga o'z manfaatini ko'zlab emas balki mahallasi xalqi koriga yarashga ularni dardu tashvishlariga sherik mahalladoshlari xizmatiga kamirbasta bo'lishni niyat qilgan ediku bu kabi salbiy holatlarni afsuski viloyatning termiz jaqo'rg'on qumqurg'on qiziriq tumanlarida ham ko'rish mumkin soatmumin jumayev oltinsoy tumani ofshir mahallasi aholisini qiynayotgan hal qilinishi zarur bo'lgan muammolarni xalq bilan bir yoqadan bosh chiqarib ularga yechim topib kelmoqda ushbu mahalla aholisining asosiy daromad manbai bog'dorchilik chorvachilik poliz ekinlari va mavsumiy ishlardan iborat <coughs> muhtaram prezidentimiz xalqimizga ishni ko'zini biladigan iqtidorli yoshlarni izlab topib ularni rahbarlik lavozimlariga qo'yishni bot bot takrorlagan bir paytda fayzulla mamonovga o'xshagan uzoqni ko'ra olmaydigan rahbarlar yuragida o'ti bor ishlayman deb turgan yoshlar yo'liga to'g'onoq bo'lib bepisand munosabatda bo'lmoqda modomiki soat mo'min jummayevning sarmoyasi ham tadbirkorlik salohiyati va rahbarlik qobiliyati ham ushbu vazifaga to'la to'kis javob beradi sherobod tumanidagi tumanlaraso qabulda soat jummayev viloyat hokimining moliyaviy moliyaiodi va kambag'allikni qisqartirish masalalari bo'yicha birinchi o'rin o'rinbosari fayzulla mamanovdan o'z nomzodini nima sababdan tasdiqlamaganligini so'raganida yo'q siz o'tdingiz deya qo'ynini puch yong'oqqa to'ldirgan yolg'onchi rahbardan yana nimani kutish mumkin mana shunday viloyatning iqtisodiy rivojlanishiga tushov bo'layotgan rahbarlar borligi uchun o'z kasbini qalbdan sevgan mutaxassislar sinib bormoqda eng achinarlisi nomzod soat jummayevga siz oltinsoy tumani hokimi o'rinbosari ilhom boboqulovga uchrashing men sizni bu lavozimga o'tkazishni aytganman deya telefon muloqotida ham yana bir karra yolg'on so'zladi soat mo'min jummayev tuman hokimi o'rinbosari ilhom boboqulov bilan bog'langanida esa unga ushbu masala yuzasidan hech qanday buyruq bo'lmaganligi fosh bo'ldi xullas shuni aytishimiz mumkinki so'zimiz oxirida nima uchun e, sizlarga bu masalalarni e, bu maqolani o'qib berdim yoki yuqoridagi e, naqlni keltirdim bitta yurtning bitta elning e, farzandlari bo'la turib tadbirkor ishbilarmon soat mo'min jummayevga qilingan ish yuzasidan odamni bu maqolani o'qigan odamni hayratga soladi qolaversa bundan tashqari maqolani o'qib ko'rsalaringiz bank kreditlari o'rtasida ham foizlar yuzasidan ham ba'zi bir misollar keltirilgan rahmat